Mutafaq klinikasida nega har bir instrumentlar yaxshilab sterilizatsiyadan o'tishi zarur. Misol uchun, oddiygina hech narsa qilmaydi degan havo yoki suv purkagichimizni sterilizatsiya qilinadi. Endi buni ishlatamiz va hozir ko'rsataman. Misol uchun mana buni og'izda ishlatdik, lekin ustini artsak ham, agar buni ishlatsak, har xil suyuqliklar ichida qolganini ko'ramiz. Наконечник shahlaydigan oddiy holatlarda shundoq обработка qilinadi. Bizning klinikada albatta avtoklav qilinishi shart har bir patsient uchun. Mana shunday holatda patsient bilan ishlanadi. Xuddi обработка qilindi. Faraz qilamiz. Lekin bu to'liq emas. Sababi mana oppoq salfetkaga hozir ishlatsak, ko'rayotganinglardek har xil og'izdagi suyuqliklar наконечник ichidan boshqa og'iz bo'shlig'iga tarqalish ehtimoli katta. Shuning uchun albatta avtoklav qilinish zarur. Bizning klinikada buni qilish shart.